Assalomu alaykum, qadrli akalar, ukalar, chorva ishqibozlari. Rossiyadan keltirilgan mana shunday buqalar, mana oyoq qo'llari baquvvat, chiroyli variantlardan chiqib qoluvdi. Soni 27 bosh deyishyapti. Har xil turdagi mana Greenford, Simmental, смешанный gibridlari, Angus, mana shunaqangi gibrid buqalar. Bo'yi basti 115, 120 santimetr, mana shunaqangi atrofida chiqadiganlari. Mana akalar, o'ta sifatlisidan boqaman deganlarga Rossiyadan olib kelingan. Mana o'zimiz boqamiz deyishaveruvdi, endi sotamiz deb pul kerak bo'lgan ekan, sotishyapti. Mana shunaqangi bo'ladigan, boqadigan variantlaridan. Mana bular bo'ylari o'ta bo'ydor. Oyoqlarini qarang, oyoqlarini. Shoxlilari ham bor, shoxsizlari ham bor, ichida bir dona g'o'najin ham bor. U ham qo'shilib sotilaveradi ekan akalar. Mana g'o'najin. 2 oylik bo'g'oz qochib qolganmi? Ha, 2 oylik bo'g'oz ham ekan bu. G'o'najinni bo'yi basti 125 santimetr atrofida chiqadi. Baland. Buqalar rosa olib borib yemga tashiydigan holatda, uyda olib borib maydalab boqadigan holatga rosa yetib kelgan. Hammasini oyoq qo'llari mana baquvvatidan. Bo'yi basti mana bu ham 115 dan baland. O'rtacha 115 dan 120 gacha. Narxlarini 24,5 million so'm kami bor, ichidan tanlab olishaveradi deyishyapti. 10 tasini bitta joyga olganga necha pul qilib beramiz desam, 23,5 ozgina xayri bor deb aytishyapti. Bu tarafda mana ozgina bularga nisbatan kichikroqlari ham bor. G'o'najin novvos aralash. Kichikroqdan kerak deganlarga undan ham sotishaveradi. Ulardan narigi tarafdan kichkinalardan ko'pini o'zimizga olib qolamiz deyishyapti. Asosan bu tarafdan sotishadi. Kelib ko'rib, tanlab ajratib olaverasizlar. Savdosini qilib kelishtirib berishaveradi. Pastdagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Farg'ona viloyati Dang'ara tumani Chomoch qishlog'ida. Buqalar. Mana sifatlari yaxshisidan boqaman deganlarga shoxli va shoxsiz variantlari. Sog'ligi yeb ichishiga javob deyishyapti. Hamma emlamalari bo'lgan. Hamma kasallikka emlamalarni qilishgan. Sog'liklari, yeb ichishlari joyida. Nisbatan kichikroqlari akalar, mana bo'ylari 110 santimetr, 12, 13 santimetr shunaqangi atrofidagilari bor. G'o'najinlari sotilmaydi, o'zimiz mollar mol qilamiz deb olib qolishar ekan bularni. Mana shu buqalardan ham endi qiziqqanlarga tanlab olganga beraveraman deyishyapti, lekin aksariyatini o'zim boqaman deyishyapti. Mana. Bular ichidan tanlab olaman desa necha puldan qilib beramiz aka? Ha? Kelaverasizlar, narxlarni kelishilaveradi. Tepasida ko'rib, savdosini qilib olaverasizlar. Mana Mickey Mouse'chalar, sementalga gibrid. Mana. Akalar, sog' va salomat bo'lasizlar. Bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlayverasizlar. Farg'ona viloyati Dang'ara tumani Chomoch qishlog'ida. Bemalol telefon qilib, lokatsiyalar tashlab berishaveradi, kelaverasizlar.